Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Nyu-Yorkka xush kelibsizlar. Mana hamisha so'rashadi. Qana qilib Amerikada men shanba, yakshanba kunlarini o'tkazaman. Endi bu yerda imkoniyatlar juda ham ko'p, xuddi O'zbekistonniki o'xshab. Shuning uchun dam olish masalasida men ko'proq ayniqsa yozda toqqa chiqishga harakat qilaman. Masalan, agarda O'zbekistondan Toshkentga bo'lgan paytimizda, u demak Chorvoqqa boramiz, piramidalarga, lekin bu yerda Nyu-Yorkda eng shimoliy nuqtasi bor va bu yerning nomi Bear Mountain, tarjimasi ayiq tog'i. Mana shu sizlar ko'rib turgan tog' aynan ayiq tog'i deb hisoblanadi. Nima uchun nomi shundoq? Birinchidan, bu yerda qachondir juda ham ko'p ayiqlar yashagan. Ikkinchidan, agarda bu tog'ni tepaligidan tomosha qilsanglar, demak xuddi dumalab yotgan ayiqni ko'rishinglar mumkin. Eng yaxshi ko'rgan joyim bu 3,5 kilometrdan iborat bo'lgan Apalachilarni yo'llarini tomosha qilishlar mumkin. Apalachilar bilasizlar, bu qadimgi indeyetslar va o'shalarni yo'lini aynan mana shu yerdan professional turistlar kelib tomosha qilib, o'shalar o'tgan yo'ldan o'tishga harakat qilishadi. E'tibor beringlar, qanaqangi bu yerda tog'lar va mana suvni ko'rib turibsizlarmi? Hammasi toppa-toza. O'zi Amerika Qo'shma Shtatlarida nima uchun tabiatga juda ham katta e'tibor beriladi? Bu narsa uchun amerikaliklar 23-chi prezident Ruzveltga rahmat deyishadi, chunki aynan o'sha inson Amerikada flora va faunaga nisbatan nafaqatgina qonun, balki madaniyat va tarbiyani o'sha odamni, demak, hissasi juda ham katta bo'lgan bu masalada. Bu yerda endi juma, shanba, yakshanba kunlari odamlar kelib pikniklar o'tkazishadi. Endi bizda masalan Toshkentda tog'larga borgan paytda barbekyu, shashlik qilardik-ku, lekin bu yerda Amerikada barbekyu bu umumiy madaniyatni qismlaridan biri. Assalomu alaykum. Marhamat, mana bizning vatandoshlar. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ismingiz? Ismim Dilshoda Bonu. Dilshoda Bonu, yaxshimisiz? Samarqanddamisiz? Qalay, bu yerga xo'jayin bilan, farzandlar bilan birgalikda piknik qilgan keldinglar? Ha, bizlar hamma oilaviy kelgan bu yerga. Xo'jayinim, nevara, qizlar. Shunaqa yoshingiz, nevarangiz ham bormi? Uchta nevaram bor, Xudoga shukr. Havas qilsa arziydi o'rtoqlar. Tomorchilar yaxshi bo'lyaptimi? Rahmat, rahmat, yaxshi. Ishlaringizga omad. Yaxshilikni ko'rishinglar. Rahmat. Rahmat. O'sha paytda 20-30 yillarda bilasizlar, Amerikada bu xalqaro va buyuk depressiya bo'lgan, ya'ni inqiroz bo'lgan, ish bo'lmagan, shuning uchun Jorj Perkinson shu narsadan foydalanib bu yerga arzon ishchi kuchlarini olib kelgan. Ko'proq o'sha Yevropadan kelgan immigrantlarni. O'sha immigrantlar bu yerda barcha o'sha keraksiz bo'lgan tog'larni portlatib va tabiat nuqtai nazaridan ko'plab bu yerda daraxtlarni, demak, ekishgan va mana shu ko'llarni tozalashgan. Natijada mana shunaqangi oilaviy park yaratilgan edi. 1991 yilda Jorj Perkinsonning bolalari bu yerga kelib, bir smotravoy bashni qurishdi va butun parkni aynan otasi Jorj Perkinsonning nomiga qo'yishadi. Shuning uchun uni nomi mana shu yerda abadiy bo'lib qolib ketadi. Amerikada shunaqa bir qonun bor. Endi mana bu yerda ko'rib turibsizlar, ko'plab xalqlarni vakillari dam olishyapti. Mana yerda Kuba xalqi, mana Yaponiya xalqi, mana Meksika, Xitoy, ya'ni bilasizlar, Amerikada millat yo'q. Hammasi amerikaliklar. Qaysi davlatdan kelgandan qat'iy nazar. Hozir esa mana ko'rib turibmizki, nafaqatgina boshqa davlatlardan, balkin bizni vatandoshlarimiz ham bu yerda mana barbekyular, shashliklar qilib mazza qilib o'tirishibdi. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Ismingiz? Farhod ismim. Tanishganimdan xursandman. Siz? Zohida. Zohidaxon, tanishganimdan xursandman. Zafarbek O'zbekistondan, to'g'rimi? Ha. Zafarbek, siz bu yerga Amerika kelganingizga necha yil bo'ldi? 3. 3 yil. Sizni mana hozir ko'plab O'zbekiston yoshlari ko'rib turishibdi. Ingliz tilini o'rganish qanchalik kerak? Qanchalik zarur? Shu narsani ingliz tilida bizni ko'rib turgan yoshlarimizga ayting. So, do you have any recommendations? And I'd like to say some tips for our young guys who are watching us now. Yes. Do you have it? Yeah. So, I want everyone to like know English, because if someone asks you a question, then you could answer them, and if you know English, it's really good that you could save yourself by knowing English. Okay. Thank you very much. And good luck. Bye. Bye.
Mana shunda o'rtalar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like sizlardan o'rganib ketsin, iltimos. Dislike'lar bilan adashib qolmagan holda va agarda haligacha bizni kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, demak, hozirning o'zida Mr. Otabek TV kanaliga albatta obuna bo'lasizlar degan umiddaman. Hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanalida ko'rishganda, ko'rishguncha.